Komalako. Şu yerde dam olasmı? Şu yerde dam olasmı? Biz yetib keldik. Soralarni endi yaxshilab tutib olasiz. Kemaga chiqib oldik. 4 kishilik xonani sizlarga ko'rsataman. 4 ta zo'r do'stlar o'rtoqlar kelib, maza qilib dam olib ketsa bo'lar ekan. Eng arzon xona. Ya'ni o'rtacha, ekonom emas, standart. Kirasiz. Bu tomonda joy, mana ko'rib turibsiz, 2 ta joy. Bu yerda esa 9 spalni. Bu yerda mana dushvaya, stolni, xolodilnik, televizor va shkaf. Xullas, bir so'z bilan aytganda, maza qilib dam olasiz. Siz bu yerga faqat uxlagani kirasiz, chunki kruizda diskoteka bor, teatr bor, kino ko'radigan joylar bor va hamma narsa mana shu yerda yozib qo'yilgan. Bemalol dam olish uchun albatta kruizni taklif etaman. Biz sayohatni boshladik. Dear guests, your life jacket is equipped with a whistle, higher reflector strips, and a light which activates when in contact with water. Ваш спасательный жилет оснащен свистком, отражающими полосами и фонариком, который автоматически активируется при контакте с водой. Birinchi kun va har kuni ujinni biz La Caravella restoranda qilar ekanmiz. Bu pullik restoran. Faqat ujin bizga bepul 7 kun mobaynida. Mana shunaqa chiroyli, go'zal, mana shunaqa ko'rib turibsiz. Servis gap yo'q va ofitsiantlarni o'zi xizmat qilar ekan. 5 mahal ovqatlanish, 4 mahalni esa boshqa restorandan ovqatlanar ekanmiz. Xullas, ajoyib taassurotlar birinchi kundan boshlandi. Qiziqarli lifehack. Bu yurdan bitta ovqat tekin, bu yurdan bittasi tekin, bu yurdan ham bittasi tekin. Agar biz narsalar ichmoqchi bo'lsak, mana 56 euro, 14 euro, 32 euro xullas, hamma narsa qimmat bu yerda. Bizga faqat mana shu ovqatlardan bitta, bitta, bittadan. Bir o'zi 3 tagina narsa zakazdan bo'lar ekan. O'zi 4-tinchisi sof qalaga. Dahshat. Restoran zo'r, water faqat bесплатный, alkogol платный. Boshlandi birinchi kun. Hello my brother. Birinchiga non va makaron. Ikkimizga tamaddi so'z. Birinchi ovqatimiz keldi, xudo xolasa. Rostet. Va bu yerda mana baranin qanaqadir. Bola bilan o'tiribmiz. Dile, mannaqa. Hamma chuv oldi, to'g'ri? Hamma ochiq. Okey, siz video yotibsiz. Hamnaqa? Bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Aka mafiyani o'ynash o'rgatyapti. Bo'ldi aka, tamam. Maza qilib akalar bilan o'tirib, o'yinlarni o'ynab, sayohat qilib, darslarni o'tayapmiz. Bu yerda mana. Angelina Jolie. Asrga. Mafiyani eng kattasi mana Asrga ham hozir. Yo, men anaqa deman. Shaxsiy yo'l bilan gap. Maskatga keldik, ya'ni Omanga. Bolalar bilan hozir tur ko'ryapmiz. Kema shu yerda 17:00 gacha turadi. Soat 12 da turib ketyapmiz. Yana 5 soat ichida qaytib kelib, keyin ketishimiz kerak. Gap yo'q, lekin maza bo'lyapti. Tur tanlayapmiz, zamshid. Shuna gaplar, sizlar qayerga borgan bo'lardingiz? Oman davlati. Mana shunaqa chiroyli bir joy bor ekan. Mana. Biz mana do'stlar bilan, bolalar bilan maslahatlashganmiz. Hello.
Mana, opa. Mana shu zinadan bunday qilib chiqib, mana shu yerga borib, tepadan keyin mana bunaqa vid ko'rinar ekan. Mana bunaqa bunaqa vid ko'rinar ekan. Kruz sayohatida Oman davlatiga yetib keldik va mana shunaqa chiroyli bir manzarali joy bor ekan. O'zbekiston televizhka bo'lsa, bularda qumvishka ekan. Shu yerga keldik, 3 dirhamga chiqdik, Amanskiy realda. Bu degani minimum 8 dollar degani. Lekin juda ham charchadik, lekin juda ham chiroyli ekan. Faqatgina mana shunaqa quruq binolari va suvlarini tomosha qildik. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Dünya bo'ylab sayohat sizlarga tashkil etib beramiz. Sizlar bilan ketdik tur. Oman davlatida mana birada o'zbekcha qo'shib qo'yib beraptilar. Dubaydan 500 km masofaga ega ekan ushbu davlat va hozir biz tahjijolarni sayohat qildik. Endi beach tomonga ketyapmiz. Qurum bechiga keldik. Taksi bizni portdan 3 ta joyga olib borganiga 60 dollar olyapti. Menimcha normalni. Chunki biz 9 kishimiz. Har bir kishiga o'rtacha 8 dollardan tushyapti. Har bir kishi 8 dollardan ovqatlandik, 16 dollardan tushdi. Endi biz pastga tushib ovqatlandik, lekin kemada ham zaxtirik qilsak bo'lardi. O'zgacha taassurotlar bor. Endi bir cho'milish niyat bor xudo xolisa. Music is the hammer, it's the concept, it's the
7 kundan beri zaftirik shunaqa bo'lyapti. Qovun, ananas, sen xohlagan mevamni olaman, shirinlik, go'sh, hammasi halol. Va mana shunaqa manzarada bo'ldi 7 kun. To'g'risini aytsam, zerikib ketdim. Bolalar mazza qilib yurishdi. Dubaydan to'xtagan davlatlarga sayohat qilaman, Omanga tushdim, Oman davlatiga. Qolgan uncha tushganim yo'q. Men faqat lekin to'g'risi 7 kundan beri bilmadim. Dubayga kelganimdan beri shunaqa mazza qilib uxlayapman, 14-16 soatlab uxlayapman. Va doim shunaqa shirin ovqatlar. Lekin to'g'risi O'zbekiston sog'inib ketdim. Hayır, haqiqatan ham mana zo'r futbol o'ynarkan Nasir akam. Hayır, o'nashib ketyaptilar. Biz bugun kruizdan chiqib ketyapmiz. Doğru sende 7 kunlik dam olishdan keyin yana Dubayda bir qaysir zo'r gastrisasiga borib dam olamiz. Undan keyin safar yana 2 tur sayohatlar bor va 3 kun shug'ullanamiz. Aka zerikmayapsizmi? Ko't yo'q, aka, gap so'z yo'q. Gap yo'q. Kruizdan, kemadan chiqdik. Hello, mana bizga Esport va Range Rover nomi keldi. Wow. Range Rover Dubai'da. Ko'ylaging men uchun emas, qizil ko'ylaging sen uchun emas.